440 ga 240, uchta pufikli, ikkita yostiqli variant. Bularimiz 450 dollardan. Kimga qanaqangi, nechi razmerda, xohlagan rangida. Oyoqlari yong'oq, pampers, пружина, ichkilik karkaslari 100% sosnada bo'lgan bu ishlarimiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Zafar Mebel. Bugun, xudo xohlasa, sizlarga уголок larimizda har xil variantda bo'lganlari bor. Xudo xohlasa, arzonidan toki qimmatlarigacha, komfortlarigacha bo'lganlarini har bittasini, xudo xohlasa, детальный tushuntirib o'tamiz. Ho'p, gapimizni qisqa qilgan holatda обзор imizni boshlaymiz. Adresimiz Farg'onani Oltiarig'ida. Доставка larimiz butun vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, albatta kelishilgan holatda. Ho'p, bo'lmasam ishlarimizni tanishtirib o'tishni boshlaymiz. Razmerlari 440 ga 240, uchta pufikli, ikkita yostiqlari bo'ladi. Turkiya material, pampers, пружина, oyoqlari smala oyoq, hammasi smala oyoqda bo'ladi. O'ziga yarashgan qo'l bolishlariga rangini bir xilda qilib, juda ham go'zal holatda ishlangan. Orqaliklarigacha o'zini materiali bo'ladi, pastgacha ДВП qoplangan. Tikilishlar ham juda ham необычный, хай-тек uslubda bo'lgan. Bularimiz Meduza model. Hop, bularimiz 5 million 500 ming so'm, 450 dollarga to'g'ri kelyapti. Hop, shuni ichida vodiy bo'ylab доставка si bor, albatta mutlaqo bepul. Ho'p, bu yoq tarafda sofa modelimiz, razmeri 440 ga 240, uchta pufikli, ikkita yostiqli variant, pampers, пружина, ichki karkaslari 100% sosnada bo'lgan bu ishimiz. Bularimiz 500 dollardan, 6 million so'mga olib borib o'rnatib berish xizmati mutlaqo bepul vodiy bo'ylab. Ho'p, bunimiz terida bo'lgani hisobiga bularimizdan 500 ming so'm, 600 ming so'm разница qiladi. Xohlovchilarga sosna, xohlovchilarga teri bo'lgan holatda qilib beramiz. Xuddi shu ishimizni mana bu yoqda to'rttalik, razmeri 340 ga 240lik, ikkita pufli variant. Bunimiz ham juda ham ideal chiqqan. Belda belbog'li deymiz, belbog'li, belbog'siz, anaqangi мебельный qilib, juda ham go'zal ishlangan. Сиденья lari keng, 65 santimetrdan qilingan. Любой katta odam ham bemalol o'rnashadigan qilib. Qo'llari yangicha dizayn, xudo xohlasa. Tikilishlari ham juda ham, choklari ham ideal ishlangan. Hop, xuddi shu ishimizda mana belbog'siz varianti. Bularimiz ham sosnada bo'lgan. Bularimiz 5 million 500 ming so'mdan, to'rttalik razmerlari. Sosnada bo'lsa. Hop, terida bo'lgan varianti ham o'sha belbog'limiz ham 450 dollardan, uchta pufikli, pampers, пружина. Bitta shu karkasda farq qiladi. Teri, sosna. Shuni hisobiga 600 ming so'm разница qilyapti. Burchaklar 45 gradusda bo'lgan. Juda ham go'zal. Ishlarimizni sifatlari, choklari juda ham joyida. Sosnada, ДСП da bo'lgan. Hop. Yon боковой lari hammasi terimizga ham ДСП dan foydalanilgan. Sosnaga ham ДСП dan, 1.6lik ДСП dan foydalanilgan. Xohlovchilarga 5 million 500 ming so'm emas, 5 million so'mdan ham qilib berish imkoniyati bor. Xohlovchilarga qilib beraveramiz muammosiz. Yana arzonlatish varianti juda ham serob. Xo'p, bu yoq tarafda o'zimizda o'sha trendda bo'lgan Roma modelimiz, 340 ga 240lik, 5 ta yostiq, ikkita pufikli variant. Сиденья lar bularimizniki ham 65 santimetrdan, oyoqlari yong'oq, хай-тек uslubda bo'lgan, qo'llari ko'tariladi. Xohlagan gradusingizga ko'tarib, oxiriga olib kelsangiz, yana joyiga qaytadi. Juda ham ideal ishlangan variant, хай-тек, скромный. Bularimizda narxi 7 million 500 ming so'mdan. Bu yoq tarafda bo'lsa, xuddi shu ishimizda boshqa rangda bo'lgani, materiallari jenisiz, kalta tukli. Super моющий deyiladi bu ishlarimiz. Bunimizni narxi 6 million 500 ming so'm. Ikkala materialni o'rtasida 1 million so'm разница qiladi. Bu materiali unga nisbatan arzonroq. Oyoqlari yong'oq, pampers, пружина. Juda ham go'zal. Hop, bularimiz 6 million 500 ming so'mdan. Bu yoq tarafda bo'lsa, Meduza modelimizni, masalan, kirchimol rangi, коричневый. Hop, to'rtta pufli qilingan. 440 ga 240. Bularimiz terida bo'lgan, 5 million 500 ming so'mdan. Сосна da bo'lganini сосна, terek da bo'lganini terek deb hammasini, xudo xohlasa, ochiq oydin tushuntirib o'tamiz. Endi ichkaridagi holatlarni ham bitta ko'rsatamiz. Yana, xudo xohlasa, kuchli modellarimiz bor, komfort modellarimiz, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Hop, bularimiz ham hozirgi Roma modelimizda серый, och серый rangda bo'lgani, juda ham необычный, har xil rangda bo'lgan yostiqlari bilan juda ham go'zal. Oldi ko'rinishlar шпонт bo'ladi bu ishlarimiz, oyoqlari yong'oq, ichkilik karkas сосна, 1.6 ДСП da yig'ilgan, Turkiya materiallarda bo'lgan. Bularimizni, hop, 7 million so'mdan qilib belgiladik. Bu yoq tarafda bo'lsa Versace materialda bo'lgan 3.8 modelimiz. 3.8 modelimizda uchta yostig'i bo'ladi. O'ziga yarashgan, juda ham go'zal. Qo'l bolishlari yangilik dizayn, oldi ko'rinishlari шпонт, tikilishlariga baho bering. Choklar ham juda ham ideal ishlangan. Tovlanadi bu materialimiz. U yoqdan ko'rsangiz boshqacha, bu yoqdan ko'rsangiz boshqacha ko'rinishga ega. Materiallarda xohlaganidan, xudo xohlasa, xohlagan rangida qilib beramiz. Bular заказ ga bemalol xohlagan razmerida muammosiz qilib beramiz. Pastda MDF karkaslar круговой aylanadi. Oldi ko'rinish шпонт, oyoqlari yong'oq, qo'llari tikilishlari yana boshqacha dizayn. Hop, bu yoq tarafda esa 60 ga 90 lik ikkita katta pufigi bo'ladi. Hop, bularimizni narxiga keladigan bo'lsak, 7 million 500 ming so'm sotilgan. Zafar Mebelda obunachilariga har bitta ishlarimizga 500 ming so'mdan скидка qildik. 7 million so'mdan, xudo xohlasa, bularimizni qilib beramiz. Endi ichkarida ishlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yoq tarafda yana boshqacha ishlarimiz bor. Bularimiz Panda 2, razmerlar 365 ga 265, orqaga surilib, kengayib спальный bo'ladigan variant. Yangilik narsamiz, xudo xohlasa, oyoqlari yong'oq 100%. Bularimiz резина korsajda bo'lgan. O'sha Turkiya materiallarida 22 плоть, 25 плоть мочалка lardan foydalangan. Hop, bitta katta pufigi bo'ladi. Bularda karkaslar круговой aylanadi. Hop, bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, 10 million 500 ming so'm sotilgan. Zafar Mebel obunachilariga bularimizga 9 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Hop, bu yoqda bo'lsa mana 3.8 modelimiz Malibu materialda bo'lgani, бежевый rangda xohlovchilarga juda ham go'zal variant bunimiz ham. Oldi ko'rinishlari шпонт, ideal ishlangan. Ha, ochiq цвет larda yanada yaqqol ajralib ko'rinib beradi bu ishlarimiz. Mebelning joylari. Hop, bularimizni ham 7 million 500 ming so'mdan sotilgan. Zafar Mebel obunachilariga bundan buyog'iga 7 million so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Hop, bu yoqda bo'lsa Bugatti modelimiz. Mana shu ko'rinishlari 100% yong'oqda bo'lgan. Yog'och joylari borki, fasadidagi 100% yong'oqda bo'lgan. Orqaga surilib kengayadi bu modelimiz ham. Surilganida 1 metrli спальный bo'ladi. Panda ikkimiz ham, bunimiz ham mana shunaqangi 1 metrli спальный bo'ladi. Hop. O'ng chap tanlamaydi bu ishlarimiz hech qaysisi. Muammosiz, bemalol o'ng chap qilib aylantirib ishlatishaveradi. Ikkita pufigi bor, 60 ga 90 lik, yostiqlari o'ziga tikilgan, juda ham yumshoq, odamga yoqimli. Yozgi kunda terlatmaydi, qish kunda ortiqcha sovuq bo'lmaydigan zo'r materiallarda bo'lgan hamma ishlarimiz. Yana моющий materialda bo'lsa 500 ming so'mdan yanada arzonlaydi har bir ishimiz. Xo'p, bularimiz narxi 11 million so'm sotilgan. Bundan buyog'iga Zafar Mebelga 10 million so'mdan qilib belgiladik. Bu yoqda bo'lsa 3.8 va Roma modellarimiz. Ranglari yana bor. Xo'p, Malibu materialda бежевый rangda bo'lgan Roma modelimiz. Bu yoqda bo'lsa 3.8 modelimiz. Bu ham qulpinoy teri deymiz, zo'r material. Yuvishga ham удобный, chidamli ham zo'r variant. Bu ishlarimizga cho'kmasligiga, sinmasligiga, xudo xohlasa, 4 yildan garantiyasi bor. Xo'p, bularimizni narxi 7 million so'mdan qilib qo'ydik. Bemalol aloqa chiqib, xohlagan razmeringlarda, xohlagan ranglarda заказ beraverasizlar, qilib beraveramiz. Xo'p, endi bundan buyog'i seximizni ko'rsatib, yasalish jarayonlari, ichkilik karkazlarini hammasini, har birini детальный ko'rsatib o'tamiz. Har doim aytib o'taman, lekin seximizda video qilishga vaqt bo'lmaydi. Mana ko'ringlar, birinchi sort российский мочалка lar. Xudo xohlasa, juda ham ko'p. Bu tarafda sintafonimiz yostiqlarga solinadi. Pampers пружина deb o'taman har doim. U qanaqa ko'rsatdingizlar? Mana pampers пружина mana shu bo'ladi. Bir donadan отдельный qilib olsam, chochilib ketmaydigan, simi to'kilib, simi qochib ketadigan narsa emas. Xudo xohlasa, bularga 3 yil garantiyasini beramiz. Mana ha? O'tirib sakrasa ham xuddi hech narsa qilmaydi, xudo xohlasa. Bemalol, o'shaning uchun 3 yildan garantiya berib sotaman. Nimaga qimmat? Ha, shuni hisobiga qimmat. Hammasini original, kuygan мочалка, ikkinchi sort мочалка ishlatilmaydi. Yangi narsa, garantiyali narsa ishlatiladi. Endi qoplovxonalarimizga kirib ko'rsatamiz. Bo'ldi. Istanbul ikkimiz bu. Tortilish jarayonlari. Ikkimizni qo'l bo'lishlari. И hozir bularda мочалка qoplanish jarayoni. Ketaverasiz.